yosh bolali inson bolasining tagligini o'zgartirganda tekkan najosat tahoratni ketkazadimi yoki qo'lni yuvib namoz o'qiyversa bo'ladimi najosat qo'lga tegsa yoki badanni biror joyiga boshqa yoqdan kelib tegsa ya'ni insonni o'zidan chiqmasayu boshqa mana bolasiniki kabi tegsa hech qachon tahorat buzilmaydi bolasini tagligini yuvayotgandan boshqa holatlarda ham qo'liga u yer bu yeriga kiyimiga najosat narsa tegib qolsa tahorat ketmaydi balki o'sha najosat tekkan joyi nopok bo'ladi uni yuvib tozalash kerak bo'ladi hech qachon tashqaridan kelgan ya'ni insonni o'zidan najosat chiqsa tahorati ketadi najosat chiqmay turib boshqa yoqdan najosatga tegib ketsa mutlaqo tahorat ketmaydi bu faqat bolasini tagligini yuvayotgan paytdagiga bog'langan narsa emas